jinoyat olami kanalining qadrli muxlislari, kuzatuvchilari va sadoqatli obunachilari. Biz sizga ijodiy guruhimiz bilan hamkorlikda o'tkir syujetli detektiv asarning audio shaklini taqdim etamiz. Zamonaviy psixologik thriller janriga oid ushbu kitob 18 yoshdan oshgan kitobxonlarga mo'ljallangan. Voqealar rivoji o'quvchiga yovuz jinoyatchilarning ichki olami, qarashlari, o'ziga xos jihatlarini tanitadi. Seriyali qotilliklar sodir etgan noma'lum shaxs ortidan tushgan jasur va qat'iyatli kursant qiz, Kleris Starling qo'lga kiritgan dalillar yechimi va mantiqiy xulosalari. Umuman olganda, igna bilan quduq qazishdek murakkab izlanishlari oxir-oqibatda o'z samarasini beradimi? Kasb tikuvchi bo'lgan qotil erkak nega faqat aynan ayollarni qurbon sifatida tanladi? Kursant qizning tushlariga bot-bot kirib, bezovta qiluvchi, bolalikdagi ruhiy olami og'riqlaridan meros, tun zulmatidagi qo'zichoqlarning zorlanib marashi barham toparmikan? Asarning shiddatli, qo'rqinchli, kutilmagan burilishlarga boy vaziyatlarini tinglab, ushbu savollarga javob topishingiz mumkin. Amerikalik yozuvchi Thomas Harrisning Qo'zichoqlar sukunati detektiv asari. Thomas Harrisning Qo'zichoqlar sukunati detektiv asari. Xayrli tong, Kleris, dedi lektor orqasiga o'girilmasdan. So'ngra u mutolaani tugatib, kitobda o'zi to'xtagan joyini belgilab qo'ydi-da, unga yuzlanish uchun kursisini aylantirdi. Suyanchiqqa qo'lini qo'yib, iyagini siladi. Duymaning yozishicha, kuz faslida qora archaning mevalarini yeb, semirgan qarg'aning go'shtidan sho'rva qaynatsangiz, taomning rangi ham, ta'mi ham nihoyatda yoqimli bo'lar ekan. Shunaqa sho'rvadan tatib ko'rgan bo'larmidingiz, Kleris? Dedi lektor. To sizni derazali kameraga joylashtirgunlarcha, bu yerga avvalgi kamerangizdagi suratlarni ilib qo'yishlarini istayotgandirsiz deb o'ylagandim, dedi Kleris. Men uchun qayg'uradigan shunday odam borligi qanday yaxshi. Doktor Chilton siz bilan Crawfordni bu ishdan chetlatganidan o'zida yo'q shod bo'lib yuribdi-ku. Nima uchun keldingiz? Yana bir bor meni avrashga urinib ko'rishingiz uchun jo'natishdimi bu yerga? So'radi lektor. Mahbusni kuzatib o'tirgan qo'riqchi o'zining Pembri ismli sherigi yoniga ketgan edi. Starling uning suhbatni eshitmayotganiga ishonch hosil qildi. Meni hech kim jo'natmadi, o'zim keldim, dedi Kleris. Odamlar ikkimizni sevishganlar deb o'ylashadi. Billy Rubin haqida nimadir bilish maqsadida keldingizmi, Kleris? Doktor Lekter, nima bo'lishidan qat'iy nazar, senator Martinga taqdim etgan ma'lumotlaringizga ishonchsizlik bildirmayman. Menga ilgarigidek nazariyalaringizni tahlildan o'tkazishim uchun zarur tavsiyalarni bera olasizmi? So'radi Kleris. Ishonchsizlik bildirmayman? Ajoyib jumla. Sizga endi hech qanday maslahat bermayman. Siz meni ahmoq qilishga urindingiz, Kleris. Sizningcha men ular bilan o'yin o'ynayapmanmi? So'radi lektor. Menimcha, menga aytganlaringizning bari haqiqat edi, dedi Kleris. Afsuski, siz meni ahmoq qilmoqchi bo'ldingiz. Doktor Lekter yuzini qo'llari orasiga oldi. Kaftining ortidan uning faqat ko'zlari ko'rinardi xolos. Ming afsus. Katrin Martin endi quyoshni ko'ra olmaydi. Uning quyoshi tez orada botadi. Uni Xudo o'z panohiga olsin, Kleris, dedi Lekter. Sizga rahmim kelyapti. Hali buning aytganini qilishga majbursiz. Ba'zi desa, ularning ko'z yoshlarini ham artib turishingiz lozim, dedi Starling. Lektorga. Siz bilan suhbatimiz yakuniga yetmay qolganidan afsusdaman. Imago to'g'risida aytgan gaplaringiz, uning tuzilishida qandaydir inkor qilib bo'lmas o'ziga xos ko'rkamlik bor. Endi esa hammasi barbod bo'ldi. Xuddi qurilishi teng yarmiga yetganida to'xtab qolgan arkadek chala qoldi barchasi, dedi Kleris. Chala qolgan arka zinhor tik turmaydi. Aytgancha, arka mavzusida so'z ochilgan ekan, bir narsani sizdan so'ramoqchiman. Xo'sh, haligacha sizni bemalol yuritib qo'yishibdimi, Kleris? Balki nishoningizni olib qo'yishgandir-a? Yo'q, dedi Kleris.
Egningizdagi pijak tagida nima bor? Otangiznikidek tabel soatimi? So'radi lektor. Yo'q, bu tez quvvatlash uskunasi, dedi Kleris. Demak, ilgargidek o'zingiz bilan qurol olib yuribsiz-da? Ha, shunday. Unday bo'lsa, pijagingizning so'kilgan joyini tashqariga chiqarib tiking. Tikishini bilasizmi? So'radi lektor. Ha, bilaman, javob berdi Kleris. Bu pijakni o'zingiz tikkanmisiz? Yo'q, doktor Lekter. Hamisha o'zingizga qiziq narsalarni bilib olishga muvaffaq bo'lasiz. Modomiki shunday ekan, Billy Rubin bilan dildan suhbat qurgan bo'lsangiz, u haqida ko'proq ma'lumotlar bilishingiz kerak edi, dedi Kleris. Nega bunday deb o'ylayapsiz? So'radi Lekter. Agar u bilan suhbatlashganingizda, u haqdagi hamma narsadan boxabar bo'lardingiz. Lekin negadir atigi bittagina ma'lumotni, ya'ni uning antrakoz kasalligi bilan og'riganini eslabsiz xolos. Atlantadagilar bu temirchilar hamda pichoqchilar orasida keng tarqalgan kasallik ekanligini ma'lum qilishgach, ularning sapchib tushganini ko'rsangiz edi. Ular bunga chippachi nishonishdi va shunday bo'lishini siz yaxshi bilardingiz. Buning uchun aslida sizga eng yaxshi mehmonxonadan nomer berishlari kerak edi. Doktor Lekter, u bilan chindan ham uchrashganingizda, u haqdagi barcha ma'lumotlarni bilgan bo'lardingiz. Shu bois men u bilan biror marotaba uchrashmagansiz va u haqda sizga raspayl gapirib bergan degan fikrdaman. Siz shunchaki senator Martinning bu ma'lumotlarni boshqa birovdan olishini istamagansiz. U holda yolg'oningizga laqqa tushmagan bo'lardi, to'g'rimi? Dedi Kleris. Starling yelkasi osha ortiga razm soldi. Politsiyachilardan biri sherigiga qurollar va o'q-dorilar nomli jurnaldan nimanidir ko'rsatayotgan edi. Baltimorda menga aytmoqchi bo'lgan gaplaringiz ko'p edi, doktor Lekter. Ularning muhim ahamiyatga molik ma'lumotlar egaligiga ishonchim komil. Hozir shularni menga ayting, dedi Kleris. Ishga oid hujjatlar bilan to'liq tanishib chiqdim. Starling, sizchi? Uni tutishga asqotuvchi dalillarning hammasi shu jildning ichida. Faqatgina diqqat bilan o'qish kerak xolos. Hattoki faxriy inspektor Crawford e'tibor bilan bularni o'qib chiqqanida ham kerakli narsani topgan bo'lardi. Darvoqa, uning Milliy politsiya akademiyasining o'tgan yilgi bitiruv kechasida irod etgan otashi nutqining matnini o'qiganmisiz? Haqiqiy Mark Aurelining o'zginasi. Qanday ta'sirli nutq bo'lgandi ya? Yuksak maqsadlar, shon sharaf, fidokorlik. Billa nariga dunyoga ravona bo'lganidan keyin ham Crawford hozirgidek bardoshli inson bo'lib qola olarmikan? U o'z falsafasini hikmatli so'zlar to'plamidan ko'chirib oladi shekilli. Agar Mark Aurelining asarlarini o'qiganida va mazmunini tushunib yetganida, bu tergov allaqachon o'z nihoyasiga yetgan bo'lardi, dedi Lekter. Qanday qilib? Ayting menga, dedi Kleris. Aql idrok bilan tafakkur yuritishga qobiliyatingiz borligini va o'qimishliligingizni namoyish ettingiz va bu politsiyachilarga xos bo'lmagan holatdir. Men hatto siz mansub bo'lgan avlodning umuman kitob o'qimasligini ham unutib yubordim. Imperator Mark Aureliy insonni odillikka undaydi. Uning bosh tamoyili quyidagicha. Biror narsaga qiziqsang, avvalo uning o'zida nimani gavdalantirishini, tuzilishi qandayligini va sababiy mohiyatini so'rab ol, dedi Lekter. Bu gaplaringizning mag'zini chaqa olmadim, dedi Kleris. U nima qiladi? Ya'ni sizlar tutishga urinayotgan odam nima qiladi? Odamlarni o'ldiradi, dedi Kleris. Ey, yo'q, deya xitob qildi doktor Lekter va Klerisning aqli kaltaligidan hafsalasi pir bo'lgandek boshini chayqadi. Bu tasodif. Uni shu ishlarni amalga oshirishga undaydigan narsa nima? Qotillik sodir etish unga nimaga kerak? Buning qanday ahamiyati bor u uchun? So'radi yana Lekter. E'tiborsizlik natijasida paydo bo'lgan alamzadalik, jamiyatdan norozilik, dedi Kleris. Yo'q, dedi Lekter. Unda nima? So'radi Kleris. U hasadgo'y. Nimanidir qo'lga kiritishga jon jahdi bilan urinayapti. Bitta narsaga qattiq ishtiyoqmand bo'lib qolgan. Aslini olganda u sizdek bo'lishni qattiq istayapti. Uning tabiati shunday. O'zgalarga hasad qiladi va ulardek bo'lishni qattiq istaydi. Bizda hasad tuyg'usi qanday bo'lishini bilasizmi, Kleris? Nafsimiz tufayli hasadgo'ylik qila boshlaymizmi? Qani, o'ylab javob beringchi. Yo'q. Biz shunchaki, dedi Kleris.
Aynan shunday, hammasi har kuni ko'radigan narsalarimizga hasad qilishimizdan boshlanadi. Tasodifan to'qnashib ketgan paytlarimizda odamlarning o'zingizga qaratilgan nigohlarini nahotki his qilmagan bo'lsangiz qilaringiz. Ba'zi bir narsalarga yo'liqib qolsangiz, o'zingizning ko'zingiz o'ynamaydimi? So'radi Lekter. Bo'pti, menga aytingchi. Lekter Klerisning shu yerda gapini bo'ldi. Yo'q, endi gapirish navbati sizniki, Kleris. Gaplashish uchun bunaqa imkonning boshqa uchrashamri mahol. Ortiq menga og'iz bo'shlig'i va tuyoqli hayvonlar kasalliklarini o'rganish markazi yonidan sohil bo'yi ta'tillar va'da qila olmaysiz. Bundan buyon o'zaro munosabatlarimiz qat'iy ravishda sendan o'gina, mendan bo'gina tamoyil asosida davom etadi. Siz bilan hamkorlik qilishda nihoyatda ehtiyotkor bo'lmog'im kerak. Xo'sh, Kleris, gapirasizmi? Nimani gapiray? Dedi Kleris. O'tgan safar aytmaganlaringizni, o'zingiz va otangizga nima bo'lgani hamda qahringizni qanday jilovlashingiz haqida so'zlab bering. Doktor Lekter, hali bunga bemalol vaqtimiz. Yana Lekter uning gapini bo'ldi. Vaqt hisobi ikkalamizda ikki xil, Kleris. Siz uchun ajratilgan muhlat poyoniga yetib bormoqda, dedi Lekter. Quloq soling, doktor. Keyinroq aytib beraman. Men shunday degancha Klerisning yana gapi uzildi. Men hozir eshitmoqchiman. Otangizning vafotidan 2 yil o'tib, onangiz sizni Montanadagi ranchoda eri bilan yashovchi amakivachchasining oldiga jo'natgan. O'shanda 10 yoshda bo'lgansiz. Siz vaqt o'tib ranchoda qushxonaga jo'natiladigan qari va kasal otlarni boqishlardan xabar topgansiz. Ko'zi yaxshi ko'rmaydigan otda ranchodan qochib ketgansiz. Keyinchi so'radi Lekter. O'shanda yoz fasli edi. Biz dalada tunab qoldik, so'ngra Bozminga bordik. Otning laqabi bormidi? So'radi Lekter. Balki, lekin ularni hech qachon axirular otimni qushxona uchun boqishardi. Shu bois laqab qo'yishga ularda biror sabab va ehtiyoj yo'q edi. Shunday bo'lsa ham men uni Xanna deb atardim. Shu ism juda yoqqandi, dedi Kleris. Uni yetaklab kelganmisiz yoki minib? So'radi Lekter. Gohida unday, gohida bunday. Devordan oshib o'tishim uchun uni devorga yaqinroq tortgandim. Demak, ham yayov, ham otda yurib Bozminga yetib borgansiz. Shundaymi? So'radi Lekter. Ha, u yerda shahar tashqarisidagi ranchoda otxona va ot minish o'rgatiladigan maktab joylashgandi. Maktab boshlig'idan Xannani ham shu yerga qabul qilishni iltimos qildim. Ot ochiq maydonda turadigan bo'lsa, haftasiga $20 to'lash lozim edi. Otxona to'lovi esa undan ham qimmatroqqa tushardi. Otimning ko'zi yaxshi ko'rmaganligini ular darrov payqashdi. Men ko'zi yaxshi ko'rmasa nima qilibdi? Uni o'zim yetaklab, ota-onalari ot minishni o'rganayotgan bolalarni sayr qildirib yuraman dedim. O'zim ham shu yerda yashab, otxonani tozalashimni aytdim. Biroq otxona egasi hammasiga rozi bo'lib turganida, uning rafiqasi Sherifga qo'ng'iroq qilibdi, dedi Kleris. Sherif xuddi otangizdek politsiyachi bo'lgan. Gap qo'shdi Lekter. Ha, lekin qip-qizil yuzi barkashdek Sherifdan baribir qattiq qo'rqib ketgandim. U Xanna uchun bir haftaga $20 to'ladi va bu vaqt ichida hammasi o'z iziga tushishini bildirdi. Issiq havoda otni otxonada saqlab turishga hojat yo'qligini aytdi. Shundan so'ng bu voqea haqida muxbirlar xabar topib, gazetalarda shovqin ko'tarishdi. Onamning amakivachchasi ranchodan ketishimga ruxsat berdi. Xullas, meni oxiri Bozmindagi Yuteran bolalar uyiga olib kelishdi. Yetimxonagami? So'radi Lekter. Ha. Xannaning taqdiri nima bo'ldi? Yana savol berdi Lekter. Uni ham o'zim bilan olib keldim. Bir badavlat yuteran fermer bizni pichan bilan ta'minlab turdi. Otni yetimxonadagi omborga joylashtirdik. Yetimxona bog'ini Xannaning yordami bilan shudgor qildik. Albatta, ekinlar va gulzorlarni payxon qilib qo'ymasligi uchun uni doimo kuzatib yurishimizga to'g'ri kelardi. Unga aravani bog'lab, yosh bolalarni aylantirardik, dedi Kleris. Keyin esa u o'ldi, dedi Lekter. Ha, shunday. Bu haqda so'zlab bering, dedi Lekter. O'shanda maktabdagi oxirgi kelim edi. Yetimxonadan Xannaning vafoti haqidagi maktub keldi. Ularning hisob-kitobi bo'yicha Xannaning yoshi 22 ga yaqinlashib qolgan ekan. Otam o'sha kuni ham kunduzi aravada bolalarni aylantirgan va kechqurun jon bergan ekan uyqusida, dedi Kleris. Doktor Lekterning ko'ngli cho'kkandek bo'ldi. Qanday ta'sirli, dedi u.
Xo'sh, Montanadagi o'gay otangiz sizga tegajoqlik qilganmidi, Kleris? Yo'q. Bunga hech urinmaganmi? Yana so'radi Lekter. Yo'q. Unda sizni ot bilan qochib ketishga nima majbur qilgan edi? Ular xonnani o'ldirmoqchi edilar, dedi Kleris. Qachon o'ldirishmoqchi edi? So'radi Lekter. Aniq bilmasdim, lekin doimo o'sha mash'um kun kelishini bilib yashardim. Oxirgi paytlarda Hanna ancha semirib ham qolgandi, dedi Kleris. Sizni qochishga aynan nima undagandi? O'sha kun va soatda ketishingiz uchun nima turtki bo'lgandi? Yana savol berdi Lekter. Bilmayman. Menimcha bilasiz, dedi Lekter. Men doim shu haqda o'ylab yurardim, dedi Kleris. Nima sizni jumbushga keltirgandi? Ranchodan qay mahal chiqib ketgandingiz? So'radi Lekter. Tong hali yorishmagan, atrof qorong'i edi, dedi Kleris. Demak, nimadandir cho'chib uyg'onib ketgansiz. O'sha narsa nima edi? Tush ko'rganmidingiz? Tushingizga nima kirgandi? Savol berishdan to'xtamasdi Lekter. Ha, uyg'onib ketdim va qo'zichoqlarning marayotganini eshitdim. Qop qorong'i zulmat ichida uyg'onib ketdim. Qo'zichoqlar marayotgan ekan, dedi Kleris. Bundan chiqdi, ular bahorgi qo'zichoqlarni so'yayotgan bo'lishgan, dedi Lekter. Ha, keyin nima qildingiz? So'radi Lekter. Ularga yordam bera olmasdim, men shunchaki, dedi Kleris. Ot bilan bog'liq nima ish qildingiz? Chiroqni yoqmasdan kiyindim va hovliga chiqdim. Hanna juda qo'rqib ketgandi. Otxonada turgan boshqa otlar ham hurkib ketgan, tinimsiz pishqirib, qoziqlar atrofida aylanishardi. Hannaning burniga puflaganimdan so'ng u meni tanidi va burnini kaftimga qo'ydi. Qo'zichoqlar so'yilayotgani sababli omborxona va molxonadagi chiroqlar yoniq turardi. Shishasiz lampalarda soyalar hajmi vahimali darajada ulkan bo'lib ketgan edi. U yerga yaqin joyga turgan muzlatkichli yuk mashinasining motori guvillab ishlardi. Men otni tashqariga olib chiqdim, dedi Kleris. Uni egarladingizmi? Yo'q, uning egarini olmagandim. Qo'limda arqondan boshqa hech vaqo yo'q edi, dedi Kleris. Qorong'ilik qo'ynida ketib borayotgan paytingizda ortingizdagi chiroq yonib turgan joydan hamon qo'zichoqlarning marashi eshitilib turarmidi? So'radi Lekter. Marash uzoq davom etmadi. Qo'zichoqlar soni 12 tadan oshmasdi. Ba'zan kechalari qo'rqib uyg'onib ketasiz. To'g'rimi, Kleris? Zimziyo tun bag'rida zorlanib marayotgan qo'zichoqlar ovozi oromingizni o'g'irlab qo'yadi-ya? Dedi Lekter. Gohida shunday bo'ladi, dedi Kleris. Nima deb o'ylaysiz? Agar Buffalo Billni shaxsan o'zingiz qo'lga olib, Ketrin Martinni qutqarishga muvaffaq bo'lsangiz, o'sha qo'zichoqlar marashdan to'xtaydimi? Bu ularga taskin bera oladimi? Shunda va nihoyat tunlari uyg'onib ketmasdan tinch uxlaysizmi, Kleris? So'radi Lekter. Ha. Yo'q. Bilmadim. Balki tinchlanarman, balki yo'q, dedi Kleris. Sizdan g'oyatda minnatdorman, Kleris, dedi Lekter. Doktor Lekter g'ayrioddiy tarzda xotirjam tortdi. Menga uning haqiqiy ismini ayting, doktor Lekter, dedi Kleris. Doktor Chilton, dedi Lekter. Menimcha sizlar bir-biringizni taniysiz, dedi Lekter. Starling avvaliga Chiltonning shu xonada o'zining ortida turganini payqamadi. Chilton uning tirsagidan ushladi. Starling qo'lini darhol tortib oldi. Pembri bilan uning sherigi ham Chiltonning yonida turishardi. Liftga, deya buyruq berdi yuzi g'azabdan bo'g'riqib ketgan Chilton. Doktor Chiltonning tibbiyot bo'yicha hech qanaqa ilmiy unvoni yo'qligini bilasizmi, Kleris? Dedi Lekter. Buni hech qachon esingizdan chiqarmang. Ketdik, dedi Chilton. Bu yer sizning tasarrufingizdami, doktor Chilton? Deya savol berdi Starling. Yo'q, xonim, deya doktorning o'rniga javob berdi Pembri. Bu yerga mas'ul odam menman. Lekin doktor Chilton allaqachon mening ham, sizning ham boshlig'ingizga qo'ng'iroq qilibdi. Ma'zur tuting, ammo sizni bu yerdan tashqariga chiqarish buyrug'ini olganman, dedi u. Xayr, Kleris, qo'zichoqlar marashdan to'xtasa, bundan meni ogoh qilasizmi? So'radi Lekter. Ha, albatta. Pembri Starlingning tirsagidan ushladi. Endi ketmasa bo'lmaydi. Ha, sizga xabar beraman, dedi Kleris. Va'da berasizmi? So'radi Lekter. Ha, va'da beraman. Unda arkaning qolgan qismini qurib bitkazish zarur. Jinoyat ishi yoritilgan hujjatlarni olib keting. Menga ortiq ularning keragi yo'q, dedi Lekter.
Lekter jildni olib, panjaralar orasidan qo'lini cho'zdi. Uning ko'rsatkich barmog'i jildning qirrasida edi. Starling jildni uning qo'lidan olganida, Lekterning barmog'i uning barmog'iga bir soniyaga tegib ketdi. Bundan Lekterning ko'zlarida ajib bir uchqun paydo bo'ldi. "Minnatdorman, Clarice," dedi Lekter. "Rahmat, doktor Lekter," dedi Clarice. Lekterning Brownning ustidan kulmagan va hech kimning jig'iga tegmagan o'sha ondagi qiyofasi Starlingning yodida abadiy qoldi. Raqqoslardek qaddini g'oz tutib olgan Lekter ikkala qo'lini qovushtirib, boshini xiyol orqaga tashlagancha o'zining charog'on va oppoq kamerasida turardi. Krentlerning buyrug'iga asosan aeroportga oshiqayotgan Starling mashinasini shu darajada katta tezlikda haydab borardiki, sun'iy yo'l notekisligining ustidan o'tib ketayotganida boshini mashinasining tomiga urib olishiga bir bahya qoldi. Lekin qancha oshiqmasin, Kvantikoga parvoz qilayotgan samolyotgacha baribir yugurishiga to'g'ri keldi. 36-bob. Pembri va Boyl tajribali turma nazoratchilari edi. Ularni ataylab doktor Lekterga ko'z-quloq bo'lishlari uchun Brashy Mountain qamoqxonasidan olib kelishgandi. Bu vazman va e'tiborli yigitlar doktor Chilton tomonidan o'zlari ado etishi lozim bo'lgan vazifalar borasida tushuntirish berishining hojati yo'q deb bilishgandi. Ular Memphisga Lekterdan oldinroq yetib kelib, kamerani sinchiklab ko'zdan kechirib chiqishgandi. Doktor Lekterni eski sud binosiga olib kelishganida uni ham yaxshilab tekshiruvdan o'tkazishgandi. Avvaliga erkak hamshira uning to'g'ri ichagini ko'rikdan o'tkazdi. Bu vaqtda ham uning egnidagi tidirish ko'ylagini yechishmagandi. Uning ust boshini ham qat'iy tekshiruvdan o'tkazib, tanasi uzra metal detektor yuritishdi. Boyle va Pembri mahbus bilan darhol til topishib ketishdi. Tekshiruv jarayonida u bilan sokin va muloyim ohangda gaplashdi. Doktor Lekter, siz bilan juda yaxshi kelishib keta olamiz. Siz bizga qanday munosabatda bo'lsangiz, biz ham sizga shunday munosabat ko'rsatamiz. O'zingizni olijanob kishilardek tutsangiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin sizga ortiqcha mulozamat ko'rsatmaymiz. Tishlashga harakat qilsangiz, tishlaringizdan shu onda ayrilasiz. Siz uchun bu yerda barcha qulayliklarni yaratib qo'yishibdi. Shunday ekan, nojo'ya xatti-harakat qilish xayolingizga ham kelmasin, dedi soqchilar. Bunga javoban doktor Lekter do'stona ko'z qisib qo'ydi xolos. Istaganida ham baribir gapira olmasdi, chunki uning og'ziga tirgak qo'yilgan, rezina qo'lqop kiygan hamshira chiroq yoqib uning milklarini va lulchlarini tekshirayotgan edi. Mahbusning chakkasi uzra yuritishayotganida metal detektor chiyillab ketdi. "Nima bu?" deb so'radi hamshira. "Plomba," deya javob berdi Pembri. "Plastik labini tortib ko'ring-chi. Tishlaringizning ildizlarini yaxshigina parvarishlabsizmi, doktor?" dedi Pembri. "Menimcha uning irodasini butkul bukib tashlashgan. Doktor Lekterni nihoyat kamerasiga joylashtirishganidan keyin Boyle Pembri bilan o'z kuzatuvlari asosidagi xulosalarni bo'lishdi. Uning biror muammo chiqarishiga ishonmayman, albatta agar jinniliga tutib qolmasa," dedi u. Hamma joyi mustahkam va ishonchli kameradagi yagona yetishmayotgan narsa bu mahbusga ovqat uzatish uchun mo'ljallangan surilma patnis edi. Tushlik vaqti bo'lganida Starlingning tashrifidan tabatirroq bo'lgan Chilton hammaning tinchini buzib, Boyle va Pembrini yuvosh bo'lib o'tirgan Lekterga tag'in tiydirish ko'ylagini kiydirishni va oyoqlariga kishan taqishni buyurdi. So'ngra uni kamera panjarasiga qaratib qo'yishdi. Bu vaqtda Chilton har ehtimolga qarshi gaz balonchasini unga qaratib ushlab turdi. Shundan so'nggina kameraga ovqat qo'yilgan patnisni olib kirishdi. Ismlari yozilgan nishon taqib yurishgan bo'lsa ham Chilton Boyle va Kembrini ismlari bilan chaqirishni ep bilmay, ikkalasiga ham "Hoy sen" deb murojaat qilardi. Chiltonning aslida tibbiyot bo'yicha doktorlik darajasiga ega emasligidan xabardor bo'lgan nazoratchilar uni orqavarotdan o'zaro "Bir chaqaga qimmat maktab muallimi" deb atay boshlashdi. Pembri Chiltonga Starlingning bu yerga kirishiga ular emas, aksincha pastki qavatdagi navbatchi ruxsat berganini tushuntirishga harchand urinishmasin, g'azab otiga mingan Chiltonning uning gaplarini eshitgisi ham kelmasdi. "Doktor Lekter, bugun tunda smokingni kiyib yotishingiz shart emas," dedi Pembri. "Polga o'tirib panjaraga suyaning.
ikkala qo'lingizni ham panjaradan tashqariga to'liq chiqaring. Mana shunday. Juda soz. Biroz oldinga egiling va qo'llaringizni tekis tuting. Tirsaklaringizni to'g'rilang. Pembre elektrning tashqariga chiqib turgan qo'llarini o'rtada temir to'siq qoldirib kishanladi. Ko'ndalang to'sin uning qo'llarini yuqoriroq ko'tarishiga imkon bermasdi. Tushunaman, sal noqulay bo'lyapti sizga, ammo bunday holatda uzoq o'tirmaysiz. Ortiqcha tashvishsiz tezgina ishimizni bitiramiz, dedi u. Juda ham noqulay bir alfozda o'tirib qolgan doktor Lekter na qaddini rostlay olar, va na cho'kkalab o'tira olardi. Oyoqlari oldinga cho'zilgani uchun istasa ham hech kimni tepa olmasdi. Doktor Lekter panjaraga shunday mustahkamlanganidan so'nggina Pembre stolining yoniga borib, kameraning kalitini tortmadan oldi. Kamaridagi halqaga rezina dubinkasini, cho'ntagiga gaz balonchasini soldi-da, kameraga qaytdi. Kamera eshigini ochgach, Boyl patnisni olib kirib qo'ydi. Eshikni qulflaganidan keyin Pembre kalitni qaytarib tortmaning ichiga qo'ydi va mahbusning qo'llaridagi kishanni yechdi. Doktor kishansiz bo'lgan paytda kalit bilan kamera panjarasiga umuman yaqinlashmadi. "Mana ko'rdingizmi? Oddiygina ish, to'g'rimi?" dedi Pembre. "Ha, yomon o'ylamabsiz. Qulay desa ham bo'ladi. Bilasizmi, men allaqachon bunga ko'nika boshladim. Jilla qursa ko'nikishga urinyapman," deya javob qaytardi Lekter. "Ha, biz ham ko'nikiyapmiz," dedi Pembre. Doktor Lekter yon daftariga bir nimalarni yozib chizishni to'xtatmasdan ovqatini yedi. So'ngra stol oyog'iga zanjir bilan bog'langan mitti magnitofondan kasetasini chiqarib, teskari o'girdi va yana qaytarib joyiga qo'ydi. Undan Glenn Gould ijrosidagi Goldberg variatsiyasi jang socha boshladi. Zamon va makon tanlamaydigan go'zal musiqa charog'on kamerani hamda xonaning nazoratchilar o'tirgan joylarini ajib ohanglar bilan to'ldirdi. Endilikda kursisidan jilmay o'tirgan doktor uchun vaqt keskin ravishda sekinlashib qolgandek va alohida-alohida lahzalarga bo'linib ketgandek tuyuldi. Bu odatda inson hal qiluvchi qadamni qo'yayotganida yuz beradigan holat edi. Unga musiqa ham o'z ritmini yo'qotmasdan mayda bo'laklarga ajralib borayotgandek. Kumushdek jarangdor ohanglar uning atrofini o'rab turgan panjaralarning temir to'siqlarga urilib, notalarga parchalanayotgandek tuyuldi. Yuzida hech qanday ifoda aks etmayotgan doktor Lekter o'rnidan turib, tizzasining ustida turgan qog'oz sochiqning polga asta-sekin uchib tushishini kuzatib turdi. Sochiq uzoq vaqt havoda muallaq qolib, stolning oyog'iga yopishdi. Xilpiradi, teskari ag'darildi. Nihoyat po'latdan ishlangan polga tushdi. Lekter uni poldan olishga urinmadi. Kamera bo'ylab yurib, qog'oz pardaning ortiga o'tdi-da, unitas qopqog'ining ustiga o'tirdi. Bu kamerada yolg'iz o'zi, nigohlardan uzoqda bo'ladigan yagona nuqta edi. U musiqadan huzurlanib, rakovinaga suyandi. Qo'lini iyagiga qo'ydi va ko'zlarini xiyol yumdi. Goldberg variatsiyasi. Uni tuzilmaviy nuqtai nazardan qiziqtirardi. Mana, yana o'sha kadensiya. Sarabanda mavzusi takrorlanmoqda. Bas soniya sayin kuchayib bordi. Lekterning boshi musiqaga hamohang ravishda qimirlar, tili esa tishlari uzra harakatlanardi. Dastlab yuqori jag, keyin pastki jagini tekshirib chiqdi. Bu uzoq davom etuvchi nihoyatda maroqli tekshiruv jarayoni edi. Xuddi Alp tog'laridagi sayrga o'xshaydi. Avvaliga tepaga, tog'ning eng baland cho'qqisiga chiqib borishadi. So'ngra yana pastga tushishadi. Navbat milklarga keldi. U milklar va chakka o'rtasidagi masofani o'lchayotgandek tilini og'iz bo'shlig'i bo'ylab yurita boshladi. Aksariyat odamlar chuqur tafakkur yuritayotganlarida shunday qilishadi. Uning milklari tilidan sovuqroq edi. Chakkasi va yuqori jag milklari orasidagi bo'shliq ham shunday edi. Tili mitti metal naychaga tegib ketganida darhol harakatlanishdan to'xtadi. Musiqa sadolari ostida uning quloqiga lift eshigining qarsillab yopilgan ovozi va elektromotorning guvillashi chalindi. U yana bir necha takt tinglagach, lift eshigi ochildi va notanish ovoz yangradi. "Patnisni olib ketishga keldim," dedi o'sha odam. Doktor Lekter Pembre ismli bo'yi kaltaroq nazoratchining panjaraga yaqin kelganini eshitdi. Panjaradagi tirqishdan qarab, Pembrening to'sin yonida turganini ko'rdi.
Doktor Lekter, chiqing va boyagidek panjaraga suyanib polga o'tiring, dedi u. Pembri, agar qarshi bo'lmasangiz, ishimni tugatib olsam. Bu safar moddalar almashinuviga salbiy ta'sir ko'rsatgan ko'rinadi, dedi Lekter. Ushbu so'zlarni aytish uchun juda ko'p vaqt ketdi. Bo'pti. Pembri lift tomonga o'girilib, ovozini balandlatdi. Patnis bo'shaganida pastki qavatga qo'ng'iroq qilaman, dedi u. Mahbusni ko'rsam maylimi? Dedi haligi odam. O'zim qo'ng'iroq qilaman dedim-ku, dedi Pembri. Lift eshigi yana ochilib yopildi va xonani tag'in musiqa sadolari egallab oldi. Doktor Lekter og'zidan naychani chiqarib olib, hojatxona qog'ozi bilan quritdi. Uning qo'llari aslo titramas, kafti ham qupquruq edi. Hamma narsaga qiziquvchan doktor Lekter qamoqxonada o'tkazgan yillari mobaynida o'zi yashayotgan muhitga xos qancha ayyorliklarini o'zlashtirgan edi. Baltimordagi shifoxonada hamshiraga tashlanganidan keyingi o'tgan yillar ichida uni qat'iy ravishda hibsda saqlash qoidalari ikki bor buzilgan va ularning ikkalasi ham Barney ta'tilga ketgan paytda sodir bo'lgandi. Birinchi qoida buzilishi oldiga tadqiqotchi psixiatr kelib, sharikli ruchkasini unutib qoldirganida bo'lgandi. Psixiatr hali palatadan chiqib ulgurmasdan, doktor Lekter ruchkaning yelim qopqog'ini sindirib tashlab, unitazga oqizib yuborgan, siyoh solingan metal naychani esa kravatidagi patnis orasiga yashirgandi. Uning palatasidagi yagona uchi o'tkir buyum kravatni devorga mahkamlab turuvchi po'lat boltning qirrasi edi. Lekterga shuning o'zi kifoya. 2 oylik og'ir mehnatdan so'ng doktor Lekter va nihoyat ishqalash orqali naychada 2 parallel tish hosil qilishga muvaffaq bo'ldi. So'ngra naychadan 1 duyum uzunlikdagi bo'lakni sindirib olib, qoldiqlarni unitazga tashlab yubordi. Barney tinimsiz yo'nish natijasida uning qo'llarida paydo bo'lgan qadoqlarni payqamadi. 6 oydan keyin esa navbatchi xodim doktorga advokati jo'natgan bir quchoq hujjatlarga qistirilgan yo'g'on po'lat qisqichni olib tashlashni unutib qoldirdi. Lekter qisqichning bir duyum uzunlikdagi qismini sindirib, naychaning ichiga soldi-da, qolgan qismini yana unitazga tashladi. Silliq, nozik va kalta naychani kiyimning choklari ichida, chakka hamda milk orasida yoki to'g'ri ichakda saqlash unga unchalik qiyinchilik tug'dirmaydi. Endi esa qog'oz pardaning ortida o'tirgan doktor Lekter o'sha qisqichning sinig'ini chiqarib olish uchun naychani bosh barmog'ining tirnog'i bilan asta tapillatardi. Axir u naychadan chiqdi. Bu sim bo'lagi bo'lib, uning uchun qurol vazifasini o'tardi. Ammo uni kerakli shaklga keltirish oson kechmagandi. Doktor sim bo'lagining teng yarmini naychaga kiritdi va naychani rychak sifatida ishlatib, qolgan qismini nihoyatda ehtiyotkorlik bilan egdi. Nozik metal ba'zan sinib qolishi ham mumkin. Sim uning baquvvat qo'llari ta'sirida o'zgarishga uchrab, nihoyat to'g'ri burchak ostida egildi. Endi Lekterning kishanlarini yechadigan kaliti bor edi. Doktor Lekter qo'lini orqasiga olib borib, kalitni 15 marta bir qo'lidan boshqasiga oldi. So'ngra uni milklari orasiga qaytarib qo'yib, qo'llarini yuvdi va shoshmasdan sochiqqa artdi. Keyin esa tili yordamida kalitni o'ng qo'lining barmoqlari orasiga yashirdi. Qo'lini panjara orasidan yana tashqariga cho'zganida, Pembrining 6 barmoqli chap qo'liga tikilishini bilgani uchun shunday yo'l tutdi. Men tayyorman, ofitser Pembri, sizchi? Doktor Lekter parda ortidan chiqib, panjara yonidagi polga o'tirdi va qo'llarini orqasiga cho'zdi. Qo'llari va bilaklari metal to'siqlardan tashqariga chiqdi. Sabr bilan kutganingiz uchun rahmat, dedi Lekter. Gapirishi o'ziga juda ham sekinlashib ketgandek tuyuldi. Xayriyatki, yangrayotgan musiqa ovozi buni yopib ketdi. U ortida Pembri harakatlanayotganini his qilar edi. Mana, bilaklarini ushlab, sovun bilan yuvganligiga amin bo'lish uchun navbatma-navbat ularni hidlab ko'rdi. Keyin kishanlarni taqib qulfladi. Kameraning kalitini olish uchun stolining yoniga ketdi. Lekter Pembrining kalitini qutichadan olganida shaqirlagan ovozini eshitdi. Mana u kalitlarni olib, fortepianodan jarang sochayotgan notalarga hamohang harakatlanayotgandek ortiga qaytdi. Bu safar u bilan birga Boyl ham kelgandi.
Doktorliklar musiqa ikkisadosi ostida ularning ishga yaqinlashayotganini payqadi. Pembri kishilarni yana bir tekshirishga kelganida doktorliklar uning nafasini his qildi. Pembri kalitni burab, eshikni lang ochdi. Boyl ichkariga kirdi. Doktorliklar boshini o'girib qaraganida kamerasidagi barcha narsalar g'oyatda sekin harakatlanayotgandek ko'rindi. Va bu unga har bitta narsani ikir-chikirigacha ko'rishiga imkon yaratardi. Stol yonida turib, sochilgan ovqat qoldiqlarini oshkora norozilik bilan terib, patnisga solayotgan Boyl. Ichidagi kasetaning katushkalari aylanayotgan magnitofon. Oyog'i polga mustahkamlangan stol yonidagi sochiq. Lekter ko'zining qiri bilan qarab, tashqaridan kameraning eshigini ushlab turgan Pembrining tizzasini hamda kameradan pastga osilib turgan rezina dubinkasining uchini ko'rdi. Doktor chap qo'liga taqilgan kishining kalit tirqishini paypaslab topdi va o'zining kalitini tiqib buradi. Kishining ochilganini uning bilagida bo'sh turib qolganidan bildi. Va kalitni chap qo'liga olib, ikkinchi kishanni paypasladi-da, kaliti bilan uni ham ochdi. Shu topda Boyl polda yotgan sochiqni olish uchun pastga egildi. Doktor Lekter ilondek sapchib uning ustiga otildi va bir soniya ichida Boylning bilagiga kishan taqdi. Iflos kamerada burnini jirib turgan Boyl unga qarayman degancha Lekter ikkinchi kishanni stolning polga mahkamlangan oyog'iga soldi. Doktor eshikka tomon intilar ekan, Pembri kamera ichiga kirishga urindi. Lekter chaqqonlik qilib yelkasi bilan temir eshikni itarib yubordi. Po'lat panjaralar nazoratchining yuziga shiddat bilan kelib tegdi. Pembri kameradagi gaz balonchasini olishga harakat qildi, lekin eshik ostida ezilib qolgan qo'llari bunga imkon bermadi. Lekter nazoratchining kameradagi dubinkaning uchidan tutdi-da, birdan yuqoriga itarib yubordi. Natijada Pembrining tirsagi o'zining bo'g'ziga qattiq urilib ketdi. Lekter uning yuziga tishlarini bosdi. Pembri doktorni nari tarishga urindi. Ammo tishlar burni va yuqori labiga xippa yopishib olgan edi. Lekter kalamushni tutib olgan taksa itidek boshini har yonga silkitib, Pembrining kameradagi dubinkani yechib oldi. Kamera ichida qolgan Boyl esa polda o'tirgancha kishanning kalatini qidirib timirskilanar, endi topdim deganida qo'lidan tushirib yuborardi. Lekter dubinka bilan Pembrining avval qorniga, so'ng bo'g'ziga zarba berdi. Boyl nihoyat kalitni kishan qulfiga tiqishga muvaffaq bo'lganida, Lekter allaqachon unga o'girilgan edi. Boyl dot voy solgan onning o'zidayoq ovozi o'chdi qoldi. Doktor gaz balonchasining suyuqligini oqizib yubordi va oldinga cho'zilgan qo'llariga dubinka bilan ikki bor zarba berdi. Boyl stol ostiga yashirinishga urindi. Biroq gaz balonchasidan ko'zi ko'r bo'lib, umuman boshqa tomonga yemakladi. Aniq yo'llangan bir nechta zarba bilan uni o'ldirish doktorga aslo qiyinchilik tug'dirmadi. Bir amallab o'rnidan turgan Pembrining ko'zlaridan tinmay yosh oqar, g'azab va qahr bilan baqirardi. Og'zi qonga to'lgan doktor Lekter unga razm solib tirjaydi. "Men tayyorman, ofitser Pembri. Sizchi?" Dubinka yana yuqoriga ko'tarilib, aylana-aylana Pembrining ensasiga kelib tushdi. Nazoratchi xushidan ketgan baliqdek shilq etib polga cho'zildi. Doktor Lekterning jismoniy harakatlari sababli daqiqasiga 100 tadan oshib ketgan pulsi darhol me'yor darajasiga tushdi. U magnitofonni o'chirdi va atrofga quloq soldi. Zinapoyaga yaqinlashib, tag'in atrofga quloq soldi. So'ngra kameraga qaytib, Pembrining cho'ntaklarini ag'dardi. Stolning kalitini topib, uning hamma tortmalarini ochib chiqdi. Eng pastki tortmada Boyl va Pembrining xizmat qurollari, 38-inch kalibrli ikkita to'pponcha turardi. Boylning cho'ntagidan esa u o'zi uchun eng kerakli narsani, ya'ni buklama pichoqni topib oldi. 37-bob. Sobiq sud binosining foyesi politsiyachilar bilan to'la edi. Tashqaridagi postlarda navbatchilik qilayotgan politsiyachilar soat kechki 6:30 larda 2 soatlik seminasini tugatib, ichkariga kirishgan va elektr isitish uskunalarining yoniga borib olib, qo'llarini ilitishardi. Ularning ba'zilari Memphis shtatida bo'lib o'tayotgan basketbol o'yinlarida jamoalarga pul tikishgan va musobaqaning qanday kechayotganini bila olmay, xunob bo'lishardi.
Serjant Teyt Fayda radio ovozi yangrab turishiga ruxsat bermagan bo'lsa-da, ofitserlardan biri bildirmasdan quloqchin taqib, o'qtin-o'qtin jamoalar hisobidagi ochkolarni aytib turdi. Biroq garov o'ynayotganlarning ko'ngli shunda ham to'lmagandi. Foyedagi 15 nafar politsiyachi va 2 nafar axloq tuzatish muassasasi xodimi soat 7 da Pembri va Boylning o'rnini egallashga shay turishgandi. Serjant Teytning o'zi ham soat 11 dan ertalabki 7 gacha navbatchilik qilishni sabrsizlik bilan kutayotgandi. Barcha postlarda tinchlik hukm surayotgandi. Elektrni o'ldirish bilan tahdid qilgan hech bir tentak binoga yaqin kelmadi. Soat 15 da kam 7 da Teyt liftning ovozini eshitdi. Lift eshigining ustidagi bronza rangli yo'nalish belgi sifir blat bo'ylab yura boshladi va 5 raqamiga yetib kelganida to'xtadi. Teyt foydagilarga qaradi. Suini patnisni olishga chiqdimi? So'radi u. Yo'q, men shu yerdaman, serjant. Tepaga qo'ng'iroq qilib, chiqaversinmi deb so'rab ko'ring, iltimos. Ha, desa boraman, dedi Suini. Serjant Teyt 3 raqamni terib, go'shakni quloqiga tutdi. Tarmoq band ekan. Borib qarab kelingchi. Serjant shunday deya, soat 11 dan 7 gacha davom etadigan navbatchilik vaqtini jurnalga qayd etishda davom etdi. Patrul politsiyasi xodimi Suini lift tugmasini bosdi, ammo lift joyidan jilmadi. Kechki ovqatga qo'zichoq go'shtini yegisi kelibdi, deya to'ng'illadi u. Nima deb o'ylaysiz? Ertangi nonushtaga ko'ngli nimani tusarkin bu cholning? Balki hayvonot bog'idagi qaysidir hayvonni yeyishni ixtiyor etar. Uni kim tutib olib keladi? Albatta Suyinida, dedi u. Bronza rangli yo'nalish belgisi hamon 5-chi raqamni ko'rsatib turardi. Suyini yana bir daqiqa kutib turgach, Jinursin, bu liftga nima balo bo'lgan, dedi. Shu top tepa qavatlardan biridan 38-inch kalibrli to'pponchadan 2 bor ketma-ket otilgan o'q ovozi yangrab, tosh zinapoyalarda aks sado berdi. Bir necha soniyadan so'ng 3-chi o'q uzildi. Oxirgi o'q ovozini eshitishi bilan serjant Teyt oyoqqa qalqdi va qo'liga mikrofonini olib gapira boshladi. Politsiya komissari gapiryapti. Minoraning yuqori qavatida 3 marta o'q uzildi. Tashqaridagi postlarda tinchlik, yuqoriga ko'tarilyapmiz. Foyeda baqir-chaqir boshlanib, odamlar u yoqdan bu yoqqa chopishga tushdi.